Assalomu alaykum. Salom hammaga. Shoshilmayapsizlarmi? Mana biz hozir Qizil maydonga keldik. Mana bu ko'rib turganingizdek Kreml. Barcha aziz yurtdoshlarimizni 19-sentyabrda bo'lib o'tadigan Moskva shahridagi Moda Rossiya 2018-yil festivaliga taklif etib qolamiz va barcha moda ixlosmandlarini Moskva shahrida VDNH pavilyoni 69-raqamli pavilyonda kutib qolamiz. Soat 2 da bo'lib o'tadi. Obedga 2 da. Moskva shahri bilan. Barcha o'zbek yurtdoshlarimizni kutib qolamiz va bizani O'zbekiston vatanimizni qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddaman. Ko'rishguncha. Yana aloqaga chiqamiz. Ko'rishguncha azizlar. Tashakkurman. Hurmat bilan Shahzoda. Rahmat, hammaga rahmat. Ham yaxshisizlar. Hammani tilaklarimni qilaman. Juda ham xursandman. Rahmat. Rahmat, kattakon, rahmat. Sog' bo'linglar. Yana ko'rishamiz. Xohlasa yaxshi kunlarda. Mana oyimlar. Assalomu alaykum deng hammaga. Salom. Yoqdimi sizga Moskva? Zo'r ekanmi? Qo'lingizdagi kim narsasi? Moskvani qayerda yoqdi sizga ko'pincha? Aynan mana shu soat yoqdi. Sovet davrini eslatadi, retro davrlarni eslatadi. Yoqdi. Juda ham yaxshi. Davrda kelganlarim hammasi esimga tushdi. Hali ham o'sha o'zgarmagan tarixiy qolalar umr hammani eslayotdi. Sovet davrini eslatadi bizga. To'g'ri. Demak, mana hozir davom etamiz. Oldingi yil ham kelgandim, faqat kunduz kuni kelish nasib qilmagan edi. Kechqurun rasmga tushgandim. Mana hozir kunduzi o'z ko'zim bilan ko'rdim. Haqiqatan ham juda ham chiroyli joylar. O'sha Ivan Vasilyevich o'z kasbini o'zgartirdi filmidagi o'sha mashhur obyektlar, o'sha mashhur zdaniyalar juda ham go'zal. Mana hamma rasmga tushyapti. Ko'rishguncha. Hozir oyim rasmga olib qo'ymani deyaptilar, yana ko'rishamiz. O'rtoqlar yaxshi kunlarda. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum.
Hammaga omad, hammaga alangali salom. Mana maxsus Kreml saroyidan yana yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Yana aloqaga chiqamiz.